Selamünaleyküm. Vaaleykümselam. Yaxşı olsun. Yəni qanaqa notebooklar zor qılamız aka? Bu gün yeni notebooklar soruşdular. Yeni notebooklar zor qılamız. Hamyonbop narxda bo'ladi. Sizlar vaqtingiz sarflamaslik uchun notebooklar tayyor qilib ochib qo'ydik. Shunday olib notebooklarni bir qator tanishtirib o'tib ketamiz. Birinchi notebookimiz Asus VivoBook. O'zgacha rangda, qorani umuman boshqachasi dizayn qaraylar, o'ta skromli, seriyozli notebook. Ranglarini qaraylar, tiniq. Güzel notebook. Notebookumuzda ki Leto Rapat Svetke bor. Korpuslar yani anca pışık çıkan. Notebookumuz parametre. Intel Core i5 11. Alot. Bu notebookumuz Toriyadır. 8 sepati oboladı. 210 gerisi. Bemolu Turu 60 gerisi. Turba gerisi razgömü çıkardı. Operatörün hatırası DDR4 8 GB'li. 3200 şinali. Tezkar hatırası 512 NVMe M.2 SSD bilan cihazlanıyor. Notebookumuz 15V Full HD display bilan cihazlanıyor. Bu notebookumuzda dasturchilarga bemalol boshlab, yakunlagan uchun foydalansa bo'ladi. Uzoq muddat ishlatmoqchi bo'lgan dasturchilar uchun, yana student, o'qituvchi, trading, yana boshqa yo'nalishlar, buxgalter yo'nalishlarda ham foydalansa bo'ladi. Yana Core, Photoshop, 3D Max, AutoCAD'ni boshlang'ich o'rganmoqchi bo'lganlar ishlatsa bo'ladi. O'yinlardan Kazik'ga, Dota, Gita o'yinlarini o'yna oladi. Yana boshqa yo'nalishlardan foydalansa bo'ladi. Notebookimiz 2023-06 sanada ishlab chiqarilgan yangi VPSCA notebook. Sifat darajasi ham yaxshi. Cherry supportlar hamma yo'q mavjud. Notebookimiz narxini $415 beramiz. Men uchun $415 O'zbekiston bo'yicha topish umuman qiyin, chunki podsvetka bor, 512 tali xotira bilan jihozlangan. Notebookimiz yangi, notebookga 1 yil kafolat beramiz. Notebookimiz nasli savdo orqali ham olsangiz bo'ladi. Juda ham narxi arzon chiqadi. Ishonch imkondan ko'ra arzonroq olasizlar. Yana batafsil ma'lumotini Telegram kanalidan bilib olsangiz bo'ladi. Chunki yangilarni o'qib ko'ra olmadik, ko'rdinglar. Shuning uchun ko'rib olsangiz bo'ladi. Telegram kanalimizda. Keyingi notebookimiz Lenovo. Lenovo IdeaPad Slim 1. Notebookimiz ko'rasizlar, videoda ham chiroyli. Korpuslari ham juda chiroyli chiqqan. Notebookimiz yangi. Notebookimiz 15V Full HD display bilan jihozlangan. Notebookimiz protsessori AMD Ryzen 5 5500U protsessor bilan jihozlangan. Toriyadir 8 tepa to'y bo'ladi. 210 GHz'dan boshlandi. Bemalol 460 GHz'ga turbo GHz'da razgömü çıkıyor dedi. Operatörün hatırası DDR4 8 GB'li 3200 şinali. Tezkor hatırası 256 NVMe M.2 SSD bilan jihozlangan. Notebookumuz 15V Full HD display bilan jihozlangan. Notebookumuzda o'zini AMD Radeon Strong videokartasi bo'ladi. Notebookumuzda bemalol bu notebookda ham dasturchilikni boshlab, yakunlaguncha foydalansa bo'ladi. Student, o'qituvchi, buxgalter, trading yo'nalishlarida ham ishlatsa bo'ladi. Grafika yo'nalishlarida ham foydalansa bo'ladi. SMM, Instagram yurgizadiganlar uchun Core, Photoshoplarda ham ishlatsa bo'ladi. 3D Max, AutoCAD programmalar boshlang'ich o'rganmoqchi bo'lganlar ham ishlatsa bo'ladi. O'yinlardan Kazik, Dota, GTA 5, Call of Duty o'yinlarini ko'tara oladi. Notebookumuz 2023-11-17 sanada ishlab chiqarilgan, noyabr oyida yaqinda ishlab chiqarilgan notebook. Notebookimiz yangi modelda chiqqan, yangi dizaynda chiqqan. Notebookimizga 1 yillik kafolat beramiz, zaryadga 2 soat garantiya beramiz, 6 soatga mo'ljallangan. Endi qanaqa ishda ishlatishlarga qarab yetadi. Notebookimiz narxini $375 qilamiz. Menimcha Core i3 tuplida Core i5 11 bilan bemalol konkurent qila oladigan notebook zo'r narxda bo'layman. Nasi savdo orqali ham bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. To'liq ma'lumotda bu notebookda ham Instagram sahifamizda ham bor, Telegram sahifamizda ham bor. O'tib ko'rsangiz bo'ladi. Batafsil rasmlari hamma yo'q bilan to'liq bor. Keyingi notebookimiz HP dan. Qaranglar, video ham o'zgacha chiroyli, o'tgan chiroyli chiqqan yangi modeli bu ham. 2023 model. Notebookimiz parametri. Notebookimiz 15V Full HD IPS displey bilan jihozlangan. Ekrani ham juda ham tiniq. Notebookimiz protsessori Intel Celeron N5500 protsessori bilan jihozlangan. Notebookimizda 2 yadr, 4 ta patoy bo'ladi. Har biri 210 GHz'dan bemalol 390 GHz'ga turbo GHz'da razgömü çıkıyor dedi. Operatörün hatırası DDR4 4 GB'li, tezkor hatırası 256 NVMe M.2 SSD bilan jihozlangan. Notebookimizda Intel UHD Ozone Strong videokartasi bor. Qaraylar, dizayni ham o'ta ajoyib chiqqan, chiroyli.
Bu notebookumuz asosiy student, o'qituvchi, buxgalterlar uchun mo'ljallangan trading sohalarida ishlatsanglar bo'ladi. Notebookimiz yana Corel Photoshop programmalarini boshlang'ich o'rgansanglar, yengilroq ishlatib kirish uchun mo'ljallangan. O'yinlardan Counter, GTA, yana Dota shunga o'xshagan o'yinlarda o'ynasanglar bo'ladi. Notebookimiz 2023'te ishlab chiqarilgan. Notebookimizga 1 yil kafolatib beramiz. Yangi zaryadga 2 soat garantiya beramiz. 6 soatga mo'ljallangan. Qanaqa ish ishlatishlarga qarab yetadi. Notebookimiz narxini $245 beramiz. Nasi savdo orqali ham xarid qilsanglar bo'ladi. O'zgacha dizayn, chiroyli supportlar hamma yoq mavjud. Uski notebook. Biznes laptop qilib uzoqroq joylarga olib borsanglar ham yengil variantda chiqqan. Bunaqasi kamdan-kam bo'ladi. Bunaqa narxga. Keyingi notebookimiz o'zgacha notebook. Bu video notebookni oxirida olmoqchi edim. Qaranglar, tagi korpus qora. Tepa korpusini qaranglar endi. Man neobichining korpusida o'rmonda bunaqasi. Bu ichini ham ko'ringlar. Manzarani bu korpus o'zi hech qanaqa laminatsiya hech narsa yopishtirilmagan. Shuni korpus zavod tuzuv chiqqan. Yangi dizaynda chiqyapti. Shunaqa notebooklar qaranglar. Notebookimiz o'ta ham gap bo'lishi mumkin emas. Juda ham chiroyli ishlangan. Hali o'zgacha notebook kutganlar uchun desam adashmagan bo'laman. Hali bir xillikdan ziyodga notebookga qarab turib, qaranglar, yongandan keyin ham ekranni fonlarni zo'r qilib qo'ysanglar, notebookimiz ekranlari ham qaranglar, o'ta tiniq. Notebookimiz 15 volt full HD IPS 250 nits display bilan jihozlangan. Notebookimiz protsessor Intel Core i5 11-chi avlod. 4 yadr 8 pato bo'ladi. Har biri 210 Hz'dan bemalol 460 Hz'ga turbo Hz'ga razgomga chiqa oladi. Operativning xotirasi DDR4 8 GB'li, tezkor xotirasi 256 NVMe M.2 SSD bilan jihozlangan. Notebookimizda Intel Iris Plus o'zini Strony video kartasi mavjud. Klaviaturalarni ham bosilishi juda ham zo'r chiqqan. Skromli qora bilan shu manzarani ishlatgan. Bu notebookimiz eng qizig'i shilinib ketib qolsa ham hech narsa bo'lmaydi. Shu tomonlar ancha plus bo'ladi. Notebookimiz tiniq holatga o'xshab turadi, qaranglar. Yaxshi kadrlama aytdi, yo'q bo'lsam mashinada hech qayerda ko'rinmayapti. Notebookimiz dasturchilik yo'nalishida bemalol bu notebooklarga o'xshab boshlanib oxirigacha xizmat ko'rsatib bera oladi. Student, o'qituvchi, trading, buxgalterlar uchun ham juda ham zo'r tanlov deb o'ylayman. Yana Corel Photoshop programmalari uchun ham ishlatsanglar bo'ladi. 3D Max, AutoCAD programmalarini boshlang'ich o'rganmoqchi bo'lganlar ishlatsanglar bo'ladi. O'yinlardan CS2, GTA 5, yana Call of Duty shunga o'xshagan Dota o'yinlarini o'ynasanglar bo'ladi. Notebookimiz 2023 yil ishlab chiqarilgan. Notebookga 1 yil kafolat beramiz. Zaryadga 2 soat garantiya beramiz. 6 soatga mo'ljallangan. Notebookimiz narxini $399 beramiz. Narxlari ancha narxlar tushgan. Sizlar uchun o'zimiz narxlarini tushirib, o'zimiz notebookni bunaqa dizaynasini topishga harakat qildik. Hech kim hayolga kelmagan notebook desam adashmagan bo'laman. Hech kim bu notebookni kutmagandi. Men o'zim bu notebookni yangilik qildim. Qaranglar, kerakli portlar hamma yo'q mavjud. Tepa ko'r, orqa korpusi qop-qora. Bu emblemalar ham buni juda ham chiroyli ko'rinadi. Bu yerda ko'rib kelsanglar ham, ranglari ham ancha plavni, ya'ni nima deydi, tiniq. O'zgacha. Men bu notebookni ishlatish maqsadida berasdim, chunki hammada bir xil notebook bo'lsa, sizda boshqacharoq notebook bo'lsa, odamni jalb qiladi. Keyin o'zidan maza qilib ishlatasiz bu notebookni, chunki o'zgacha atmosfera berib turadi sizga, hali zerikib qolmaysiz bir xillikdan. Shunga o'xshagan narsalar. Kelsanglar, yana xudo xolis do'koniga kiramiz, lekin soni cheklangan. Bunaqa modellarni topish juda ham qiyin bo'lyapti, lekin sizlar uchun harakat qilyapmiz. Shuning uchun podpiska, like, kommentlarni bomba qilasizlar degan umiddaman. Mana hayat Lenovo IdeaPad'da yani. Lenovo V15 Brüksel sancılası açıladı. Notebookumuz özgeçli dizayn, bu yan çıralı dizayn çıkın galeli. Skromli notebook. Notebookumuz 15 volt full HD display bilan jihozlangan. Notebookumuz prosesör Intel Core i5 12-inchi avlod U protsessorda 6 yadr 13-ta pato bo'ladi. Bu 30 Hz'dan boshlanadi. Bemalol notebook 480 Hz'ga turbo Hz'ga razgomga chiqa oladi. Operativning xotirasi DDR4 8 GB'li, tezkor xotirasi 256 NVMe M.2 SSD bilan jihozlangan. Notebookumuzda Intel Iris Plus o'zining Strony video kartasi mavjud. Bu notebookimizda ham bemalol dasturchilik yo'nalishida foydalansanglar bo'ladi. Uzoq muddat student, o'qituvchi, buxgalter, trading yo'nalishlarida ham uzoq muddatda ishlatsanglar bo'ladi. Programmalarda Corel Photoshop, 3D Max, AutoCAD'dan boshlang'ich o'rgansanglar bo'ladi. Yana o'yinlardan GTA 5,
Yani kezikke, Dota, general oyunlarını bemalı oyna oledi. Notebook'umuz işlep çıkarılıyor senesi. 2023-06-09 işlep çıkarılıyor. Hemen notebooklarımız 2023 oldu. Bugün video 2023'de yeni notebooklar desem oladı. Bu notebook'umuzga 1 yillik kafolat beramiz. Zaryadga 2 soat yanada beramiz. 6 soatga mo'ljallangan. Qanaqa ishlatishlarga qarab yetadi. Notebook'umuzda kelali supportlari bor. Nasi savdo orqali ham 5 daqiqada olib ketsangizlar bo'ladi. Notebook'umuz narxini $415 beramiz. Bu average 12 uchun bu narx zo'r deb o'ylayman. Temboyli bu model uchun juda ham ixcham chiroyli notebook. Bugün videomuzda hemen notebookumuz yenge böldü. Bundan sonra yenge videolar, yenge notebooklar videolarını köpürtürüş hareket kılalım. Çünkü ne yap için iyi yenge dizaynı çıkartken notebooklarımız yengeleri keli yaptı. Şunun için şimdi yenge videolarımızdan köpürdü. Macbooklarımızdan bu da olası yenge videolarda çıksa keli de böyle mi? Çünkü zakaslarımız keli yaptı. Ya satılıp yetip olmasa olup satılarım oladı bizden. Bu da olası bir de toplayıp çok çıkılıp bir de video okumak için. Sizlerden bu videoyu görüp biz oğlar yozib yana qanaqa noutbuklar kelishini maqsadla ularga qo'shib yana videolar qilib ketish harakat qilamiz. Personallilarimizdan ham zo'r-zo'r keys, zo'r-zo'r monitorlar kelgan. Olmoqchi bo'lsanglar, bemalol do'kon kelsanglar bo'ladi. Videolarni kutmasdan yoki Telegram kanalimiz yoki Instagram sahifamizga o'tsanglar, Instagramda doimo storylarimizda qo'yib boriladi. Instagram sahifamizni ham video tagida qoldiramiz. Yana keyin yani okuyapan izohlarda rahmat hammalarga, podeshi qilib turganlarga rahmat. Yani motivatsiya olib, yana ko'ryapsizlar videolarimiz sizlar so'ragandaqa chatibida chiqishga harakat qilyapmiz. Yangi noutbuklar, yana so'ragan noutbuklarni chiqarish harakat qilyapmiz. Qo'ldan kelgancha uzum dasti orqali ham bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Sizlarga qo'ldan yordam beramiz. O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish xizmati mavjud. Mutlaqo bepul, qayerga bo'lsangiz ham yetkazib beramiz. Aksessuar yana boshqa narsa istab yurgan bo'lsanglar, o'zimizga kelsanglar, hammani topib beramiz. Printer, hamma narsa bor, sumkadan tortib hamma narsa topsanglar bo'ladi texnika. Yaqinda yana yangiliklar qilamiz. Instagramda podpiska tashab sahifamiz kuzatib borsanglar yangiliklardan xabardor bo'lasizlar. Yana qanaqa yangilik, yana qanaqa sizlarga vizitni narsa bo'lsa yozib qoldirsanglar, qo'ldan kelgancha mana uzum narsani yo'lga qo'ydik, narsani so'rayotganlar uchun. Yana qanaqa narsa sizlarga udobni bo'lsa aytsanglar, qo'ldan kelgancha buni buyog'i sekin-sekin qo'shish harakat qilamiz. Masalan, telefon qo'shish yoki yana boshqa narsa qo'shish. Sizlar bizga masalan ideya berib tursanglar, xudo xolasi hammasini qo'ldan kelgancha chiqarish harakat qilamiz. Sizlar menga hozir izohlarda motivatsiya berib tursizlar. Shu motivatsiyani kuchida bu videolarni zo'r qilib, zo'r gapirib berish harakat qilyapman. Agar xato kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa, hammalardan uzr so'rayman. Telegram kanaliga o'tib, bu noutbuklarning to'liq ma'lumotini olasizlar. Yoqqanini xudo xolasi aloqalashsanglar, chat-chatlarda qilib qilish beradi. Sizlar bilan laptop center bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar.